Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Baraka top bolam. Televizorning ranglisi boshqacha bo'lar ekan. Odamlari xuddi yoningda turganday. Oldingisi bijirlagani bijirlagan edi. Ko'rganga yarasha ranglisini ko'ring dedim-da. Ro'mol ham yoqdimi? Yoqdi. Jemfering ham chiroyli ekan. Buyursin. 100 so'm pul qoldi. Men erta-indin maosh ham olaman. Shu pulni akamga bersam nima deysiz? Imoratining biror narsasini ko'tararmidi? Mayli, ber bolam. O'zim ham sigirning pulidan akanga ozroq ber demoqchi edim-u. Sen nima derkinsan deb ayta olmay turgandim. Harna bo'lsa ham jigaring. Xayrulla kelgach, mehri 100 so'm pulni oldi-da unikiga o'tdi. Aka, ozroq pul olib keldim. Uyingizning kamiga ishlating. Xayrulla singlisining qo'lidan pulni olib xotiniga uzatdi. Akam uyini buzib ketmasin deb og'riqning oldini olyapsanmi? Bunaqa fikr xayoliga kelmagan mehrining jahli chiqdi. Sizga yaxshilik qilgan kishining o'zi ahmoq. Uyingizning poli yo'q. Shifti hech narsaga yaramaydi. Tuprog'ini ko'tarib ketasizmi? Agar shiferiga ko'z olaytirayotgan bo'lsangiz buzib oling. Mening o'zim qurgan uyim bor. Muhtoj emasman. Qo'rqma. Buzib ketmayman. Lekin hovli menga qolyapti deb qomtama bo'lma. Qachondir bir bolam shu yerda yashaydi. Mehri indamadi. Akasi bilan hovli talashgisi kelmay, onasining yoniga qaytdi. Uning chiroyli bahavo imorati oldida Xayrullaning uyi ko'rimsiz bo'lib qolgandi. Bu Zohidaning g'ashiga tegib, har ikki gapning birida eriga singlingiz qurgan imoratni siz qurolmaysizmi deb ta'na qilardi. Xayrullaning maqsadi poydevori baland 4 xonali uy qurish edi. Mehri uchun qishning bir kuni bir yilday tuyulgan paytlar o'tib ketdi. Sharoitini yaxshilab olgani uchun endi ayozning zahri sezilmaydi. Har erta o'rnidan turib pechkaning kulini oladi. O'tin qalab bir isitadi-da ko'mir tashlab qo'yadi. Ma'qul xolaning ermagi televizor bo'lib qolgan. Shodiya maktabdan kelgach, buvisining yonidan jilmaydi. Televizorning murvatini burab, u kanaldan bu kanalga o'tkazib beradi. Ma'qul xola nabirasiga o'rganib qolgan. Hali u narsani, hali bu narsani olib ber deydi. Ba'zan unga ertak aytib beradi. Goh ularning yoniga Nurullo ham kelib o'tiradi. Lekin u bir pasta zerikib chiqib ketadi. Shodiyaga qolsa, buvisining yonidan qimirlamasa. Bolada, yaxshi gapning shaydosi. Boz ustiga, mehri ammasi unga, onamning yonida o'tir deb tayinlagan. Gapiga kirgani uchun, shaylagani shaylagan. Dam rasmli kitobchalar, dam kiyim olib beradi. Shunga qaramay, Zohida uni, ukalaringga qara deb qo'ymaydi. Bugun ham tushdan keyin Shodiya buvisining yoniga kitoblarini olib chiqib, dars tayyorlayotgan edi, onasi chaqirib qoldi. Shodiya, Nurulloga qara, Dilshodani uyg'otadi. Men kir yuvaman. Dars tayyorlayapman aya. Darsingni keyin tayyorlaysan. Ukangni shu yerga olib kel, dedi Ma'qul xola. Qand beraman. Bir zumda Shodiya Nurulloni yetaklab keldi. Ma'qul xola ularga qand berdi. Sizlar ko'chib ketsalaringiz men nima qilaman? Ma'qul xola parishon holda gapirdi. Xayrulla uchastkasida harakat boshlaganidan buyon uning yuragiga g'ulg'ula tushgandi. Men siz bilan qolaman, dedi Shodiya. Men ham, opasiga qo'shildi Nurullo. Ota-ona qayerda bo'lsa, bolalar ham o'sha yerda bo'ladi. Har hafta mendan xabar olsalaring bo'lgani. O'zim borolmasam, Ma'qul xolaning ko'zlarida yosh qalqidi. Darvoqa, bahorning o'rtalarida Xayrulla uy qurishni boshladi. Havoning ochiq kunlaridan foydalanib poydevor tashladi. 10-15 kun Zohidaning ishi ustalarga ovqat tashish bo'ldi. Ammo yoz keldi hamki, boshqa ish qilmadi. Uchastkasi poydevor tashlanganicha qolib ketdi. Xotinining gapiga kirib, 4 xona, oldi peshayvonli uy qurmoqchi edi. Bor pulini ishlatib qiynalib qoldi.
ko'rpanga qarab oyoq uzatsang bo'lmaydimi? Dedi bir kuni Shamsiddin unga. To'rt xonali imorat qurishning o'zi bo'ladimi? Bir amallab quramiz deb keliningiz qo'ymadi-da. Ayollarning gapiga kiraverasanmi? Ularga qolsa nimalarni orzu qilishmaydi? Hech bo'lmasa ko'tarib, ustini yopsang, qolganini kelasi yil davom ettirarding. O'zimning ham fikrim shunday. Hech bo'lmasa bitta xonani tayyorlab ko'chib bormoqchiman. Uzoqdan qatnab usta ishlatish qiyin ekan. Ko'chsam, u bu ishlarni o'zim ham bajaraveraman. Qaynotamda taxta yog'och juda ko'p. Oldin uy qurganimda ham bergandi. Keliningiz otasini imoratni sinchdan qilamiz, bolorini berasiz deb ko'ndiribdi. Shamsiddin bir zum sukut saqlab turdi. So'ng afsus bilan gapirdi. Hammamizning peshonamizga xotinga qaram bo'lish yozilgan ekanda, o'zing bilasan, quradigan bo'lsang tezlat. Hademay yoz o'tadi. Kelasi haftadan usti ish boshlaydi. Bu yil yoz juda issiq keldiki, ayniqsa ma'qul xolaga o'xshagan kasallarga qiyin bo'ldi. Mehri ventilyator olib kelmoqchi edi. Shamollab, bu kunimdan battar bo'lmay deb unamadi onasi. Mehri har kuni ishdan qaytgach, ancha vaqtgacha onasini yelpib o'tiradi. Ko'pincha jiyanlarining shovqin to'poloniga andarmon bo'ladi. Ba'zan ko'ndalang uyi derazasidan hovlisini tomosha qilib o'tiradi. Xayrulla bir amallab uyini ko'tardi. Yaxshiyam shiferini olib qo'ygan ekan. Ustini ham yopdi. Bir uyning poliga yetkulik taxta ortib qoldi. Er-xotin qanday bo'lmasin, qishga qadar bir xonani joy qilib ko'chib o'tishmoqchi edi. Sentyabr kirishi bilan kunduz kunlari issiq bo'lsa ham, tunlar ancha salqinlashdi. Hatto eshik va derazalarni yopib uxlaydigan bo'lishdi. Xayriyat-ey, yuragimga shamol tegadigan kunlar ham keldi, deydi Ma'qul xola quvonib. Oktyabrning oxirlarida Xayrulla ko'chib ketishga hozirlik ko'rdi. Er-xotin o'zlari o'ylagandek bir xonani pol qilib suvashdi. Xayrulla boshqa bir xonani tuproq bilan to'ldirib suvadi va vaqtincha oshxona qilib qo'ydi. Akasi qanchalik oqibatsiz bo'lmasin, Mehri baribir unga yaxshilik qilgisi, qo'llagisi keldi. Ko'chishlaridan bir kun oldin do'kondan katta bir gilam sotib oldi-da, Zohidaga chiqarib berdi. Yangi uyingizga men bilan onamdan sovg'a, yanga, dedi unga. Yaxshi kunlaringizga yarasin. Zohida qaynisinglisidan bunaqa sovg'a kutmagandi. Sevinganini yashira olmadi. Rahmat, Mehri, katta rahmat. Topgan tutganimiz imorat qurishga ketib yangi gilam ola olmadik. Almisoqdan qolgan sholchalarni qanday to'shayman deb o'ylab o'tirgandim. Juda yaxshi ish qildingiz. Katta rahmat. Xotinining kayfiyati Xayrullaga ham yuqdi. Yaxshi kunlaringga qaytaraylik, dedi jilmayib. Mehri ilk bor akasi bilan yangasini shunaqa samimiy holda ko'rganidan o'zi ham quvondi. Yaxshimi yomonmi, Xayrullaning oilasi hovliga fayz berib turarkan. Ko'chganlaridan so'ng hammayoq quvullab qoldi. Oyog'ining ostida pildirab yurgan ikki jiyani Mehrining ko'z o'ngidan ketmaydi. Ayniqsa Shodiyani juda yaxshi ko'rardi. Uzun yoz kunlari nabiralari Ma'qul xolaning ham ermagi edi. Juda zerikdim, shikoyat qildi bir kuni ishdan qaytgan Mehriga onasi. Hayolimda ko'chani 100 yildan beri ko'rmaganga o'xshayman. Ona, o'zingiz hali 80 ga kirganingiz yo'q. Qanaqasiga 100 yildan beri ko'chani ko'rmagan bo'lasiz? Dedi Mehri kulib. Bilmadim, 100 yil ham kam, 1000 yilday tuyulyapti. Mehri onasi haqiqatdan siqilganini sezdi. U ertalabdan ishga jo'naydi. Hovlida Ma'qul xolaning o'zi qoladi. Yaxshiyam televizor olib bergan ekan. Ma'qul xolaga ovunchoq bo'ldi. Ko'pincha Malika momo ahyon-ahyonda ovsini bir pas o'tirgani keladi. Bodomku onasini eslamaydi ham. Sanam bir qadam uzoq. Hafta 10 kunda Shamsiddin xabar oladi. Hozir onasiga ancha muloyim, g'amxo'r. Siz yakshanbani kuting, ko'chalarni aylanamiz, dedi Mehri.
Axir yura olmayman-ku. Bu yog'i bilan ishingiz bo'lmasin. Bir yo'lini topaman. Ma'qul xolaning yuzi yorishib, yakshanbani kuta boshladi.